Hozir qo'limda turgan pulni obunachilarga tarqatadigan kartaga solib qo'yaman. Bankomat orqali kartamga pul soldim-ku, o'sha pulni именно mana shu qizil seyfimizda qatnashib, shu seyfimizni kodini topganlarga mana Telegram orqali qatnashasizlar. Shu obunachilarimizga tarqatib borilyapti. To'liq ma'lumotlar mana Telegram kanalimda bor. Har bitta videoda mana QR kod ham bor. Shuni skaner qilsalaring ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana Furqat chiziqcha 1 deb izlaysizlar yoki bo'lmasam profilni shapkasida, storieslarimda ссылкаларni qoldirib qo'yganman. Shu kanalga kirasizlar, mana ma'lumotlarni zakrepda ko'rasizlar, mana zakrepda va mana Telegram chatimizga kirib, hamma qatori mana el qatori qatnashasizlar. Hozir ham mana jonli ravishda obunachilarimiz topishga harakat qilyapti va shu pullarni yutishga harakat qilishyapti. Hammasi mana jonli ravishda kanalimga kirsalaring bo'ldi. Undan tashqari hurmatli obunachilar, imini Telegram kanalimda shunaqa onlayn pul ishlashlarni ham sizlarga ko'rsatib boryapman. Hozir zamon juda ham rivojlangan payt, onlayn pul ishlasangiz ham bo'laveradi. Hamma ma'lumot Telegram kanalimda. Tez o'tib olinglar.